Ülkemiz azal azaldan allomalar yurti sifatida dong taratib kelgan. Boisi bor albatta. Negaki mamlakatimiz hududidan yetishib chiqqan buyuk olimlar bunday deyishimiz uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Ular nafaqat dunyoviy, balki diniy bilimlarni ham mukammaliga yetkazib, izlanishlar olib borishganki, bog'da tarixiy manbalarda ko'p bor ta'kidlangan. Masalan, Abu Ali ibn Sino, Abu Rayhon Beruniy, Al-Xorazmiy, Mirzo Ulug'beklar singari qator bobolarimiz o'zlarining aniq fanlari bo'yicha tafakkuri olami bilan jahon ilmi ahlining hayratiga sabab bo'lishgan. Imom Buxoriy, Imom Termiziylar sahih hadislarni to'plashgan. Abu Muin Nasafiy, Al-Zamakhshariy, Al-Maturidiy, Burxoniddin Marg'unoniy kabi ko'plab bobolarimiz esa islom dini madaniyati va ma'rifatini butun dunyoga yoyib mashhur bo'lishgan. Xalqimizda esa oqqan daryo oqaveradi degan pirmona hikmatli ibora bor. Bu ham albatta bejiz ta'kidlanmagan. Ilm bobidagi o'sha qadimiy an'analarning izchilligi ta'minlangan bo'lib, bugungi kunda ul zotlarning izdoshlari ma'naviy merosdan butun xalqimiz bahramand bo'lib kelishyapti. Aynan diniy yo'nalishda 20 asrning so'nggi yillarida o'zining ilmiy tadqiqotlari bilan islom olami olimlarining e'tiborini jalb etgan yurtdoshlarimizdan biri bu Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufdir. U kishi umrini xalq manfaatini o'ylab, islom dinining asl mohiyatini, qolaversa, uning tinchlik dini ekanligini omma ongiga singdirishga sarfladi. Yaqinda esa mamlakatimiz prezidenti poytaxtimizning Chilonzor tumanidagi Sugalli ota masjidi bilan tanishishi jarayonida Shayx hazratlarining nomlarini tilga olib, u kishining xotirasini abadiylashtirish xususida o'zlarining fikr mulohazasini bildirdi. Bu esa albatta xalqimiz tomonidan xursandchilik bilan kutib olindi. Albatta, mashoyixlarimiz aytganlarki, insonning baxti dunyo va oxiratda e'tirof etilmog'idir. Bugun Alloh rahmat qilsin, joylarini jannatning eng yuqori manzillaridan aylasin ustozimiz marhum fazilatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining nomlari e'tirof etilib, ruhlari shod bo'lib turibdi. Davlatimiz rahbari shahrimizni aylanib, u kishining nomlariga masjid bino qilinayotganligining xabarini aytganlarida nafaqat shahrimiz, nafaqat yurtimiz, balki butun dunyo musulmonlari xabar topishib, hazratimizni tanigan, O'zbekistonni bilgan, Buxoriy va Termiziylarni hurmat qilgan har bir ahli ilm xursand bo'ldi. Xalq juda ham bir xursandligidan ruhlanib, to'lqinlanib ketdi. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari xalqimizning sevikli farzandi edilar. Bu xalq uchun jon kuydirgan, xalqning ta'limiga, uning demak ma'rifatiga asosiy e'tiborlarini, hayotlarini, umrini to'laligicha sarflagan bir fidoi inson edilar. Hozirgi vaqtda davlatimiz rahbari olib borayotgan siyosatning ham asosiy maqsadi shu. Birinchi o'rinda xalqni ta'limi, xalqni ilmi, bir vaqtlar dunyoga ustoz bo'lgan bu xalqni o'sha darajaga qaytarish. Hazrat rahmatlikni ham maqsadlari, niyatlari mana shu edi. Men bu ulug' ustoz bilan xorijiy safarlarda bo'lganimda, hattoki butun dunyoga mashhur bo'lgan islom olamidagi eng qadimiy 1000 yillik tarixga ega bo'lgan Azhari Sharifning muhtaram shayxlari, shayximiz, ustozimiz Jodil Haq, Ali Jodil Haq rahmatullohi alayh bu kishini oldilarida ta'zim qilib, "Buyuring muftiy hazrat, siz nimani xohlaysiz? Sizga qanday kitoblarni beraylik? Vataningiz Imom Buxoriy yurtidan biz 100 yil davomida qarzdor bo'lib qolganmiz. Bu qarzimizni uzish uchun siz nima desangiz biz tayyormiz" deb qo'llarini ko'kraklarga qo'yib, shunday ulug' Azharning shayxlari bu kishiga katta hurmat bajo keltirgan edilar. Bu narsaga men kamina shohid edim. Haqiqatan ham shayx hazratlarini bir ajoyib jozibalari bor ediki, bir kishi bilan bir marta gaplashsalar, u odam yana qayta-qayta bu zotga talpinar, bu zot bilan yana suhbat qilishga intilar edi. Haqiqatan ham katta-katta xalqaro ilmiy anjumanlarda bu kishi so'zga chiqmoqchi bo'lsa yoki so'zdan ketin bo'sh paytlarda darhol atroflarini katta-katta dunyoga mashhur bo'lgan ulamolar o'rab, u kishini so'zlarini tinglash, u kishini fikrlarini eshitish, u kishi bilan ba'zi bir muhim
masalalarni maslahat qilish va yechilmagan ayrim xalqaro miqyosdagi muammolarni hal qilishligi uchun u kishini fikrlarini olishga, u kishini ilmlardan istifoda qilishga harakat qilishardi. Men o'zaro do'stlarimiz bilan kulishib aytardimki, biz 3 kunlab fikr qilib yecholmagan masalani shayx hazratlari 1 daqiqada yechib qo'yadilar. Mana ishonmasanglar, mana 3 kundan bir misol uchun bir masalani tortishib o'tiribmiz, borib so'rasak, buning yechimi mana shunday bo'ladi deb darhol yechimini ko'rsatar edilar. Shunday hozir javob, shunday shogirdlarga mehribon va ulug' ustozlarga nihoyatda hurmati baland inson edilar. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini insoniylik, ustozlik fazilatlari nihoyatda ulug', aytib tugatib bo'lmaydigan darajada ko'p edi. Masalan, u zot nihoyatda kechirimli, bag'ri keng inson edilar. Hammamizga ma'lum, u zot o'sha O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy idorasiga rais, muftiy bo'lib saylanganlaridan keyin ularga nisbatan bir to'da g'alamislar tarafidan qanchadan qancha har xil bo'lmag'ur namoyishlar uyushtirildi, bo'xtonlar yog'ildi, tuhmatlar qilindi, u zotni shanlariga, obro' e'tiborlariga, fazilatlariga dog' tushirish uchun, xalqni ichida u zotni nomlarini qoralash uchun, yomon ko'rsatishlik uchun nimalar qilinmadi. Men bir kun shaxsan o'zim shayx hazratlari ustozimizdan shu dars davomida so'raganman. Hazrat, shu sizni faoliyatingiz davomida o'sha muftilik jarayonida sizga nisbatan juda ham ko'plab shunday yomon g'arazlik fitna fasodlarni tarqatgan insonlar sekin-sekin atrofingizni jamlashyapti. Shular yana siz bilan nihoyat yaqin bir qalin do'stdek go'yoki muomala munosabatda bo'lyapti. Siz shularni hammasini o'zingiz bilasizmi yoki yo'qmi deb so'raganlarimda bilaman domla bu, hammalarini bilaman. Lekin ko'plari kechirim so'rashdi. Qolaversa, u bizni shaxsiyatimiz uchun bo'lgan bir adovat bo'lgan, dushmanlik bo'lgan, biz ularni kechirganmiz. Ularni hammasini avf etib qo'yganmiz. Hammasini Alloh kechirsin, Alloh avf aylasin ularni ham deb duo qilgan edilar. Mana shu fazilatlari hammaga ibrat bo'ladigan darajadagi ulug' bir fazilat edi. Haqiqatan Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf umrini islom dinining tinchlik dini ekanligini jahon ahli ongiga singdirishga intilib yashadi. Jarayonda ko'plab ishlarni qilib, nafaqat yurtimizda, balki dunyo ulamolarining ham hurmatiga sazovor bo'lganlar. Payg'ambarimizning olimlar anbiyolarning varislaridir. Anbiyolar dinor ham, dirham ham meros qoldirmaganlar. Ular ilmni meros qoldirganlar. Kim uni olsa, ulug' nasibani olibdi degan hadislari borligini Abu Dovud va Termiziy bobolarimiz rivoyat qilgan. Bu ham albatta olim va anbiyolarga berilgan ulug' sifatlardan biri sanaladi. Adashmasam, bu zotni butun jahon ulamolar kengashining raisi doktor Yusuf Qarazoviy hazratlari ham nihoyatda hurmat qilar edilar. U kishiga o'zlarining bor iltifotlarini ko'rsatar edilar. Hattoki birinchilar qatorida shu O'zbekiston, O'rta Osiyodan shu xalqaro islom ulamolari kengashiga bu kishining nomzodini ham shu kengash, shu ittifoqni raisi doktor Yusuf Qarazoviy hazratlari taqdim etgan edilar. Bundan tashqari Sudanda bosh vazir bo'lgan Sodiqul Mahdi janoblari ham yoki Yusuf Dahabi hazratlari ham yoki Iordaniyadagi podshoh devonining bosh voizi din ishlari bo'yicha vazir bo'lgan doktor Ahmad Hulayl janoblari bo'lsin yoki Misrdagi ustozimiz Shayx Ali Juma Muhammad hazratlari bo'lsin yoki Saudiyadagi barcha ulamolar yoki Afg'onistondagi ulamolar yoki Pokistondagi ulamolar yoki Yevropadagi taniqli din va davlat arboblari barchalari Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufga alohida bir mehr bilan, alohida bir ko'z bilan qarashar ediki, bu narsani so'z bilan ifodalash juda ham qiyin edi.
Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Yetuk Alloma, mufassir, muhaddis, faqih, murshid, o'z zamonasidagi islom olamining yirik namoyandasi, ulkan arbob, O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy idorasining sobiq muftiysi, mustaqil O'zbekistonning birinchi muftiysi, ko'plab xalqaro ilmiy muassasalar, diniy tashkilotlarning a'zosi, Mavrovun Nahr xalqlarining diniy rahnamosi edi. Men u kishiga ittifoq deputati bo'lgan paytda ishonchli vakili sifatida Moskvada va boshqa shaharlarda tez-tez bo'lishga to'g'ri kelgan edi. Shunda shu ittifoq, ya'ni Moskvadagi majlislarga, shu kengashga a'zo bo'lgan xalq vakillarining majlislarga birgalikda ishtirok etardik. Shunda O'rta Osiyoda bo'layotgan ayrim qonli voqealarni tezlikda oldini olishda shayx hazratlari o'zlarining aqllik, aqloniyatlari hamda shu voqealarni tub mohiyati nima ekanligini yuqori doiradagi rahbarlarga tushuntirish va anglatish ishida ko'p jonbozlik ko'rsatgan edilar. Hattoki shu Gorbachovga o'sh voqealarni bildirishda ko'p jonbozlik qilganliklarini o'zimiz shohidi bo'lganmiz. Shayx hazratlari butun umrini ahli sunna val jamoa mazhabi asosida pok aqida va musaffa islomga intilish, Qur'on va sunnatni o'rganib amal qilish, islomiy ma'rifat taratish, salafi solih ulug' mujtahidlarga ergashish, bag'rikenglik va birodarlik ruhini taratish, diniy savodsizlikni tugatish, ixtilof va firqachilikka barham berish, mutaassiblik va bidat xurovatlarini yo'qotish shiori ostida Alloh taolaning haq diniga, o'z zotining mahbub payg'ambari keltirgan risolatni targ'ib qilishga bag'ishta qilib o'tgan saodatman inson edi. U kishining bosh yutuqlari kun tartibini juda ham aniq va daqiq belgilab olgan edilar. Biron bir lahza, biron bir daqiqa u kishida behuda bo'lmas edi. Hammasiga ulgurar, Alloh subhanahu va taolo hazratimizning vaqtiga baraka berib qo'ygan edi. Xalqning xizmati, ma'raka marosim to'ylarda hozir bo'lar. Xo'p, radio internetlarda o'zlarining, demak, saytlarida shogirdlar davrasida darslarda hozir bo'lar. Shu bilan birgalikda kitob yozishlari, yana undan tashqari mediadagi ishlari, masalan, ovoz berishlari, hokazo hokazo, shu bilan birgalikda o'zlarining insoniy hayotiy tashvishlariga ham aralashar, hammasiga ulgurar edilar. Haqiqatda butun dunyo musulmonlari tomonidan tabriklar qabul qilyapmiz. Hazratni dunyodagi shogirdlari xursand bo'lib, davlatimizni qo'llab-quvvatlab, prezidentimizning bu qarorlarini olqishlab, bizga o'z xursandchiliklarini izhor qilyaptilar. Butun dunyoda musulmon olamida ana shunday quvonchli xabarlar. Hindiston musulmonlari, Hindistonning janubidagi demak ahli ilm do'stlarimizdan tabrik xushxabarlarini ham qabul qildik. Intervyuda ko'rdik, eshitdik. Davlatimiz rahbari agar u kishi hayot bo'lganlarida bizdagi bo'layotgan o'zgarishlarni dunyoga jar solib yetkizgan bo'lardilar. Mana shu gapda biz hazratning shogirdlari nima qilishimiz kerakligini anglab oldik. Prezidentimiz tomonidan marhum, mag'fur millat ulamosi, din g'amini chekkan, dinda xizmat qilib o'tgan ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini eslashlari, tilga olishlari, nomlarini abadiylashtirish to'g'risidagi fikrlari biz o'zbek xalqini, o'zbek musulmonlarini juda ham to'lqinlantirib yubordi. Albatta, bunday ulug' allomalarni yurt ardoqlaydi. Dinnidagi peshvolarni shunday yurtboshlarimiz ardoqlaydi. Haqiqatan ham bizga xuddi shayx hazratlari yana qaytib kelgandek xursand bo'lib ketdik. Ularni ruhlarini shod bo'lishi tom ma'noda prezidentimiz shunday nomlarini zikr qilganda yo'q, masjidlarga nomini qo'yamiz deganda yo'q, men o'yladimki, agar u kishi hozir bo'lganda edi, qanday bir baxtlarni guvohi bo'lgan bo'lardi. Din yo'lida, millat yo'lida chekkan butun qayg'ulari, g'amlari, ilmiy ijodlari, sarflagan kuch, g'ayrat harakatlari hammasi meni ko'zimda shunday bir namoyon bo'lib yuzaga chiqdi deb xursand bo'ldim. Shaxsan o'zim yig'lab ko'rdim. Va butun do'stlarimiz, shogirdlari, ustozlarimiz, mana muftiy hazratlarimiz bu yurtboshimizning qalblariga ilhom bo'ldi bu. Hamma musulmonlarni juda ham to'lqinlantirib yubordi. Dunyo musulmonlarini ham xursand qildi. Degan gaplari hammamizning qalbimizda hozirgacha jaranglab turibdi.
Ma'lumotlarga qaraganda u kishi har bir fanni shunchaki emas, balki qalban o'zlashtirishga intilib yashagan. Shuning uchun ham oliy maqsadda o'qib yurgan chog'larida balog'at ilmini Yusufjon domladan, fiqh ilmini Ismoil Maxtum hazratlaridan, hadis ilmini esa muftiy Ziyovuddin Ishon Boboxon hamda Abdulg'ani domlalardan o'rgandi. Keyinchalik Liviyadagi Islom davlati fakultetiga qabul qilinib, Afrikaning Marokash, Jazoir, Tunis, Suriya, Iordaniya kabi mamlakatlari hamda Osiyoning Indoneziya, Malayziya, Filippin, Tailand singari davlatlardan kelgan talabalar bilan birgalikda tahsil oldi va uni 1980 yili muvaffaqiyatli yakunlab O'zbekistonga qaytib keldi. Ko'p lavozimlarda ishladi. O'tgan shu yillar davomida qator xayrli ishlarga bosh qo'shishi natijasida ijobiy natijalarga erishildi. Birinchi xorijiy tillarda nashr qilinadigan jurnalning nomi Mavrovunnahr musulmonlariga o'zgartirilib, yangicha nom va yangicha mazmun bilan nashr ettirdi. 1990 yildan boshlab esa Islom nuri gazetasi katta nusxada chiqa boshladi. Ammo ko'p vaqt o'tmay taqdirning murakkabliklariga duch keldi. Yurtdan uzoqlarda bo'lsa-da tinmay ijod qildi. 1993-1994 yillari Makka-i Mukarramada Tafsiri Hilol kitobini yozishni payoniga yetkazib, uni rus tiliga tarjima qilishni ham yo'lga qo'ydi. So'ngra hadis va hayot majmuasini ham yozib tugatdi va bu xalqimizning hadisni o'zlashtirishda muhim qo'llanma bo'lib xizmat qilmoqda. Ayniqsa men juda ham xursand bo'ldim bu atrofdan, chunki bizlar 90-yillar Hazrat Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf yozgan maqolalar, kitoblar, shularning hammasi asosida bizlarning e'tiqodimiz, diniy tushunchamiz, dinni mohiyatini anglashimiz qaysi bir ma'noda shu kishining kitoblari bilan bog'liq, uni tan olish kerak. Va men yana shuni ham aytib o'tamanki, bu e'tirof bitta men emas, men kabi o'sha davrdan o'tgan, shu kishining asarlaridan foydalangan, dinni mohiyatini u kishining ko'zlari bilan ko'rgan barcha yoshlar mana shunday deb e'tirof etsalar kerak. Toshkent Islom institutida Hazrat faoliyat olib borgan, o'zlar rektorlik qilgan mana shu ilm dargohida o'qidik, bugungi kunda shu yerda faoliyat olib boryapmiz. Bugungi kunda 390 dan oshiq talabalarimiz mana shu dargohda ilm olyapti. Va men qo'rqmasdan bemalol aytamanki, shu talabalarimizning hammalari ham Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni qoldirgan ilmiy meroslaridan bugun bahramand. U kishini mana shu asarlardan juda keng foydalanilyapti. Hazratni qoldirgan ilmiy meroslari nafaqat biz yoshlar uchun, balkim bizlardan keyin bir necha asrlarga tatiydigan ulug' katta ishlar bo'lgan. Xususan mana tafsirni o'zi. Tafsir yaqin 500 yildan ichida bunaqa mukammal, go'zal, ommabop, hamma tushunadigan tilda yozilmagan, buni hamma e'tirof etadi. Har bir soha borki, din borasidagi hammasi bo'yicha juda go'zal asarlar bitdi. Juda eng ishonchli manbalarni Hazrat biz yoshlarga, millatimizga, davlatimizga taqdim ettilar. Biz Hazratimiz rahmatligida tafsir, fiqh, aqoid hamda hadis va tasavvuf fanlaridan oxirgi 15 yillik umrlari davomida, umrlarini oxirgi damlarigacha u kishining huzurida kitob ochish baxtiga muyassar bo'ldik. Hazrat rahmatlik har safar xorijiy ilmiy safarlardan qaytganlarida darsdan so'ng albatta bizni olib qolib, men sizlarga hozir safarda ko'rgan kechirganlarimni, nima gaplar bo'lganligini aytib beraman. Sizlar xalqimizga yetkazinglar dunyoda bo'layotgan o'zgarishlarni, deb o'sha safar taassurotlarini bizga ulashardilar. Va o'sha yerdagi, demak, xalqimiz, vatanimiz nomini ulug'lashtirish, doim buni demak mashhur bo'lishligi yo'lida qilishimiz kerak bo'lgan ishlarni rejalari haqida u kishi bizga gapirib berardilar. Dar haqiqat ilmning asari abadiy qolajak degan gapni o'zlari ko'p aytardilar. Bugun xuddi Hazrat hayotday, Hazrat ruhlari hayotday bir tasavvur, bir kayfiyat bo'lib turibdi hammamizda. Shuni ta'kidlab o'tish lozimki, shayx hazratlari tomonidan bizga juda ko'plab ma'naviy meros namunalari qoldi va bu kitoblar xalqimiz tomonidan mutolaa qilinyapti, qayta-qayta nashr etilyapti. Yana bir ma'lumot. Ayni shu kunda u kishi asos solgan Hilol nashriyot matbaa majmuasi ham 2011 yildan buyon faoliyati yo'lga qo'yilgan. Nashriyot mamlakatimiz aholisining diniy, ma'rifiy, badiiy va ilmiy ommabop adabiyotlarga bo'lgan talabini qondirish ishiga o'zining salmoqli hissasini qo'shib kelmoqda. Muhammad Nozim Mavlonov, Pavel Stepanov, Erkin Azimov, O'zbekiston 24 telekanali uchun.